Ha, Assalomu alaykum. Shermatnikidan to'y boshlandi yine. Qatlama operator bosib yotdilar. Yine Mergen opam o'tiribdi yine. Legirovkada Mergen opam. Aha, Ayarlarını hamurunu ıslap bu yayıp oturganını sürçandı. Yaxshi hozir. Sizdan tushiradi axir. Hemen yetirgi Xudoyim. Yaxshi. Qani ayting. Kelatirgan Xudoyim gelinimiz ham qutlu qadam bo'lg'ay, Shermata xizmati berg'ay Xudoyim. O'zlaridan ko'paygi, unib o'ski, davlatli, odobli, baxtli, qutlu qadam gelin bo'lg'ay Xudoyim. Hamma bandani yetirgi shunday yaxshi kunlara. Oo. Yaxshimisizlar? Oo, biz hammaga. Yaxshimisizlar, farmonlar. Yaxshi, qachon kelding? Qachon haligi? Qora opa. Bugün bargandan geldim de. Yo'q, ay. Yine bosib yotdilar. Shermatnikinda. Ha. Bildilarmi qozon palovni? Yo'q, bilmadilar uni. Necha ya? 28 kilodir. 8 miydi? Ko'pisi 30 dedi, ko'pisi 25 dedi. Bosib yotdilar. O'g'ildan dasturxon bormi boshqa? Chakkali. Qo'ng'izir. Chakkali palovni tuzib yotdi. Ha. Beni düşür he. Ha? Oradan düşüreyim kavur. Kim u? Beni düşür. Gelelim kafası. Gidelim. Oo! Oo, asıl ben de geldim. Yaxshi keldingizlarmi? Yedemiz hatta. Ha, yaxshisi shu. Молодец, yaxshi. Bosaveringlar. Ajoyib. Chakkali yaxshi yuribmisan sen? Ha, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yine. Yaxshi hammasi. Bitta kelaverasizlar yana palova. Geleversinler. 4 yildan keyin yine. Povurimiz ava 4 yildan zakaz bilan keldi. Povuram. Yaxshi. Ha, povurni. Malni o'ng satanından bo'lgan palov deydi. Ha, ana molni o'ng sotanidan bo'lgan dedi. Ya bu sevara bu yine. Yaxshi, bosaveringlar.